Humoy Murtazoyevning yo'qligiga e'tibor berayotgandir. Zaxirada men boshida Kasyan tushmadi Buxoroda deb aytib o'tdim. Ashurmatovni ham bi rejasi bor edi hamkasb singari. Hozir esa Eminov kirib bordi. Aldadi, yaxshi imkoniyat hosil qildi, gol urdi. Humoy Mirzo Eminov hisobni ochishga muvaffaq bo'ldi. Juda katta hayajon bilan bu golni qarshi oldi. Uzatma Azimovdan zo'r bo'ldi va mana bunday xatti-harakatlar bilan himoyachilarni bitta harakat bilan mana qarang, ikki nafar o'yinchidan o'tib ketyapti. O'ziga sharoit yaratib, to'g'rilab olib to'pni yaqin burchakka yo'llayapti. Humoy Mirzo Eminov Paxtakor klubi tarbiyalanuvchisi hozir Buxoroni hisobda shu tarzda oldinga olib chiqyapti. Qanotdan uzatmani amalga oshirishga intilgandi. Burchak zarbasi Quvondi Quruziyev to'pni yetkazib berdi. Kurash davom etdi va hisob tenglashdi. Qadrli do'stlar, ikkinchi taym boshida hisob tenglashdi. Andrey Chichinadze gol urdi. Uzatamiz. Mana Quvondi Quruziyev to'pni ichkariga yetkazdi. Baland sakradi. Darvozabonni qo'liga tegib to'p kirib ketmadimi? Chichinadzega tegdimi yoki? Ha, to'pni boshi bilan Andrey Chichinadze urgan. Mana ha, bu Chichinadzening goli. ikkinchi daqiqada Fayzulla Jumanqo'ziyev ikkinchi kartochka olib, qizil kartochka bilan maydonni tark etgandi va hozir do'stlar, gol, Buxoro gol urdi. Bu butunlay kutilmagan holat yuzaga keldi. 80-81 daqiqada darvozabon to'pni tepyapti oldinga va mana shunday tarzda hujum tashkil etildi va zarba darvozabon biroz oldinladi.